Azizlar, mana motoblokka istalgan turdagi zapchastlarimiz bor. Жатkalarga parraklardan tortib hamma narsasi bor. Shkiflar bor bu yoqda. Frizatorlarimiz, blok, benzopilalarga original stil moy. Mana benzopilamiz, seplarimiz. Va asosan karbyuratorlar mana. Benzinli motobloklarimiz, karbyuratorlar bor. Elektropila, tepada gazonakatilka, Texas, mana bu yoqda drellarimiz, instrumentlar hammasidan bor. Azizlar, mana svarka apparatlarimiz bor. Har xil. Обмотkalarimiz bor, generator, tok chiqarib beradigan anjanka motorlarimiz. Ha, bu yoqda yana ключ naborlarimiz bor. Mana kattasi. Azizlar, bu yoqda arzonchilari ham bor. Mana yer haydaydiganlar salyarkaligi qaysi bor aka? Mana shu eshik tagida turgan.